istig'for aytayotganda qoida shuki, qoida. Gunohlarning hammasiga afsus bo'lish kerak. Nafsda aytganini qilib gunohni qilib qo'ydingiz. Shaytonning vasvasasi bilan gunohni qildingiz. U shayton odam ko'rinishida bo'lishi ham mumkin. Jin bo'lishi ham mumkin. Vasvasa qildi, gunoh qildingiz. Lekin siz gunohga hali qalbingizda afsus yo'q. To'g'ri qilganman. Boplaganman. O'zi shunaqa ekanda o'zi kishiga qiyin ekanda. Va hokazo shayton sizni gunohingizda sizni oqlayapti. Million marta istig'for aytsangiz bir tiyin foydasi yo'q. Yotib olib istig'for aytmaysizmi, foydasi yo'q. Yolg'on gapirgansiz. Boplaganman. O'zi ham meni aldovdi, shuning uchun aldadim. Tavba o'tmaydi. Borib Ka'baga yotib olib borib istig'for aytsangiz ham o'tmaydi. Qachon o'tadi? Qachonki afsus bo'lsa. Ya Alloh, shunda xato qildim. Afsusdaman. Qalbim og'rinyapti. Shu gunohdan kechirmasang bo'lmaydi. Ya Alloh, sen kechirmasang kim kechiradi? Ya Alloh, agar sen gunohkorni kechirmasang kimni kechirasan? Osiyni mag'firat qilmasang kimni mag'firat qilasan? Ya Alloh, meni o'zing kechir osiyni deb yolvorish kerak. Keyin u istig'for bo'ladi. Musa alayhisalom huzurlariga bir odam kelib, "Ey Musa, bir gunoh qildim. 40 yil shu toqqa chiqib uzlatda ibodat qildim. Alloh gunohimni kechirdimikin?" deb so'radi. Musa alayhisalom, "Ya Alloh, bandangning gunohini kechir. O'zing mag'firat qil." U kishiga vahiy bo'ldi, "Ey Musa, men uni gunohini kechirmaganman, kechirmayman ham." Ey Parvardigor, qanaqasiga? Axir sen G'afurur Rahimsan. Bitta gunohiga 40 yil ibodat qildi-ya. Nega uni gunohi kechirilmaydi? Alloh aytdiki, u o'sha gunohini har eslaganda bir qalbida rohatlanib qoladi. Bir qalbida maza qilib qo'yadi. O'shuning uchun uni gunohi kechirilmaydi. Qalbingizda o'sha gunohingizga iqror, o'sha gunohni yaxshi degan xotirjamlik bor. U gunohga istig'for, tavba o'tmaydi. Tavba afsus bo'lish shart tavbada. Istig'for aytayotganda, "Ya Alloh, astag'firulloh, gunohimni kechir" deganda Parvardigor maxfiy va oshkorasini, qasd va noqasdini, bilgan va bilmaganimni, katta-yu kichigini o'zing kechir. Hammasidan afsusdaman. Nima gunoh bo'lsa hammasidan afsusdaman, ya Alloh kechirgin. Ding, istig'for qabul bo'ladi va gunohdan saqlanishga o'tasiz.